Assalomu alaykum, limonat sitesining umumiy kanalizolari barchangizga kun xayrli bo'lsin. Biz videomizni boshladik. Videoda xato va kontrolsiz oldindan uzr so'raymiz. Video read olingan limonlar edi. Ko'rayotgan limonlarimiz 3 yosharli shu yil mart oyida qurilgan limonlar. 5 kilo, 4 kilogacha hosili bor, ko'ryapsizlar. Kamchiliklari bor. Kamchiliklari bor. Chunki qarovi o'zimiz yo'qman. Bosh Rossiya Federatsiyasi bo'yicha bo'lganim uchun qarovi unchalik yaxshi bo'lmadi. Shunday holatda bo'ladigan bo'lsa sizlarni ham nimalaringiz, masalan, bargi sarg'ayib ketib, och rangga tushib yoki och rangga tushib yoki bir nima yeb qo'yganday bo'lib, barining uchlari nima bo'lib qoladigan bo'lsa, fotosporin degan dori bor, o'shani 10 litr qo'shib berasizlar, bargidan sepasizlar. Keyin plantastimdan ko'proq berasizlar tagiga, plantastim kerak. Go'ngdan tagiga berasizlar. Man berolmaganim uchun shu qo'lga kelgan. Namlik miqdorini me'yorda saqlaysizlar. Namlik miqdori 85 tashkil qilish kerak. 65 gacha, mumkin 65 dan tushib ketadigan bo'lsa, bargan shunaqa sarg'ayib, chetlarida oqarish paydo bo'ladi. Bar namlik oshib ketadigan bo'lsa ham, barglari sarg'ayib, to'kilishga olib keladi. Keyin yana bargini bir chetidan bir narsa yeb qo'yayotgan bo'lsa, bu tripsni trips hujum qilgandan kelib chiqadi. Tripsni yo'qotish uchun Prestige Plus va Prestige Plus preparatlaridan birinchi Prestige'ni 4 kun davomida sepamiz. 10 litr suvga 250 gram va Prestige Plus'ni sepamiz 10 litr suvga 250 gram 4 kun. Kimda o'rgimchak kana bo'ladigan bo'lsa, o'rgimchak kanaga Medkiller 10 litr suvga 5 gram kechki payt 17:00 dan keyin sepiladi. Va kimda shira kasalligi bo'ladigan bo'lsa, shira kasalligiga B58 10 litr suv 7 gram va kimda ildiz shirasi kasalligi bo'ladigan bo'lsa, bunda ya'ni Vigrut preparatidan 10 litr suvga 10 gram qo'shib tagidan berishlish mumkin. Va yana bu nima rotor, ikkinchisi rotor degan nima bor, ildiz latadigan dori bo'lib, bu ildizlatish 10 litr suvga 20 gram qo'yasizlar, rotor bo'lsa. Va pors preparati bor, bilsangizlar, pomidorda ham ishlatiladi, bodringda ham ishlatiladi, o'sha porsdan bir pachkasi, ya'ni 300 grammi 1 tonnaga bo'ladi, o'sha 1 tonnaga qo'shib berasiz, shunda yaxshi bo'lib ketadi. Videoni ikkinchi videoda chiqaraman. Videoni ko'payib ketsa, trafik oshib ketsa, ko'pchilik ko'rmayapti, shu sabab ikkinchi videoda chiqaraman. Ikkinchi videoni kutinglar aziz obunachilar.